3 yıl 4-nji ýylam keýiş narsa bu meni. Men bu ýerden bilemän. Hozir düşünmeýdim. Men dadamlaryň ýüreklerden ötüp gidýän bu gapdy işte. Dadam oşanda menge kulüp garap goýup, "Oglam 3 ýyl kiýdi, 4-nji ýylam kiýower, iş narsa kimeýdi. Men özüm 10 ýyl, 15 ýyl lap giýemän." De prosa kulüp goýganlaryň ki men oşanda bilemän dadam ýüreklerden nimeler ötgän. Kanaka narsalar, kanaka aşşenler bolgan men. Ama seni bilemem. İndi katta bulup uzun çürü bir tepe bu narsana. Kudu ki büyük sabi şükür. Ana hiç gün gekildim. O yüge misal çoğun Uzbekistan'da 90-95% top almakken püldü bir oyda top ama. Ben bu narsa bilen sizlere maqtanmoqchiman, men yoki o'zimga menga rahmlaringizni. Men uchun yig'laylar yoki manzilani shunaqa bo'lganman, manzilaga polnisu nima desam ular rahmlaring keltirmoqchiman. Prosta men bu narsalarni umrimda birovga aytmasdan bo'ldi, men shu kungacha yig'ib kelganman. Shu popularni bo'layotganimni bilganimda men mana shu kungacha polnisu hammasini yig'ib, polnisu hammasini o'ylab, hali xudo xolasa men shu narsa, men shu narsaga yetishaman. O'shanda aytaman deb, men polnisu men shu narsalarni yig'ib kelganman. Mana bugun o'sha kunga keldim men. Bu xudoga behisob shukr. Mana hozir oyiga kamida, eng kamida 7000, 8000 dollar topaman. Masalan, uchun oilam yashash zo'r, hamma narsa zo'r. Lekin men shu kunga kelishimga oilamdagi bo'lgan muammolar, ko'chada qo'ni qo'shnilar, maktabimdagi odamlar, ustozlarning gapirgan gaplari meni yuragimga kirib ketganda, yuragimga botganda, xudo omadimni berdi, men mana shu kunga keldim hozir. Men shu mashinamda o'tiribman. Misolchi hozir Jizzaxda 18 yoshda, nafaqa Jizzax, O'zbekistonda hali 19 yoshda, 18 yoshda hali bir 95% hech qaysini aql yetmasa kerak, o'zini puli bilan mosh olib dadasiga berish. Men bu narsa bilan maqtanmoqchi emasman. Men nima demoqchiman bu narsa bilan sizlarga? Prosta maktab vaqti bo'lardi. Maktabda bolalar, qizlar bo'lardi. Qarindoshlarim berib yuborgan kurtkalarni kiyib borardim. Misol uchun yuraklarimga botib ketardi mana shu narsalar. Maktabda remont puli, unaqa puli, bunaqa puli bo'lardi. Misol uchun bolalar olib kelib berardi. Men oilamda sharoiti bo'lmaganligi uchun men vaqtida olib kelib berolmasdim. Bir hafta, ikki hafta cho'zib olib kelib berardim. Nimaga? Sabab sharoitim yaxshi emas. Oilamning sharoiti yaxshi emas. Men o'zim hali vaqtda bir tiyin pul ham topa olmayman. Men shunaqa vaqtli edi. Qo'ni qo'shnilar, misol uchun qo'shnilarim bo'lardi. Bolalariga, ularga, bularga narsalar berardi, podarkalar berardi, yangi kiyimlar berardi, mashinalar berardi. Men bu narsani ko'rardimda prosta havas qilardim. Hali xudo xolasa men zo'r bo'laman. Menga dadam bermasa ham men shunaqa darajada zo'r bo'laman. Dadamga men mashina beraman. Hali hammalaring ko'rasizlar. Men dadamga mashina beraman. O'shanda sizlar bilan hamma bilan gaplashaman. Deb men o'zimga o'zim va'da berib qo'ygandim. O'zimga o'zim niyat qilib qo'ygandim mana shu narsani. Allohga behisob shukr, niyatimiz xolis ekan. Mana bugun men shu mashinada o'tirib sizlar uchun prosta video olyapman. Bu narsaga erishdi o'zim, misol uchun ko'p odam o'ziga pazolat qila olmaydi bu narsani. Juda ham ko'pchilik o'zbekistonliklardan bu narsani o'ziga pazolat qila olmaydi. Misol uchun Alloh omadim berdi, men mana shu kunga kelib, mana shu mashinada ichida o'tirib, sizlar uchun mana shu videoni olyapman. Men shuncha vaqtdan beri, shuncha yillardan beri men umrimda xeytirlarimga bir og'iz gapirmaganman. Bir og'iz gapirib, "Sen bunaqasan, sen bunaqasan" demaganman. Endi bugun vaqt keldi mana shu narsani aytishdi. Misol uchun bu narsadan sizlar xafa bo'lmanglar yoki bilad bekor qilpan deb o'ylamanglar. Mayli, so'kkansizlar, unday qilgansizlar, bunday qilgansizlar. Men o'zim podpishklarimni so'kib gaplashaman. Lekin bir ikkita xeyterlar bor. Alloh jazoini bersin, sandaqa unday bunday deb so'kkansizlar. Mayli, men sizlarga bugun prosta bitta gapni aytib atvet qilmoqchiman. Men shuncha vaqtdan beri umrimda atvet qilmaganman xeyterlarga. Mana oddiy misol sizlarga. Sizlar yozasizlar, sizlar so'kkansizlar, sizlar unday qilasizlar. Men ayam faqat o'zimni Telegram kanalimda borlar, Instagramimda borlar, YouTube'larni ko'rmaydilar. Boshqa qo'ni qo'shnilarim bor. Misol uchun suvkasizlar yoki qanaqadir video chiqarasizlar. Mani qo'shnilarim bor, ayamni qarindoshlari bor. Misol uchun keladi, "Hadicha, o'g'lingizga bir tarbiya bermaysizmi?"
o'g'liz anerda bunaqa qilibdi, o'g'liz anerda bolalarni aldab pulni olibdi, o'g'liz hamma gey debdi, ko'd debdi, o'g'liz sochini qarang, o'g'lizga biroz gapirmaysizmi deb aytadi ayamga. Ayam bu narsani qarindoshlardan, qo'shnilardan eshitganda ayam xafa bo'lib ketadi misol uchun. Ko'zlari yoshlanib ketadi, singlim aytib beradi, har kuni yig'laydi dedi. Sani izlab qolsa yoki sani qayerda kimdir nimadir deganini ko'rib qolsa yig'laydi dedi misol uchun. Ko'p odam keladi, gapiradi. O'tgan safar qanaqadir bir dalba yo'q. Kepti mashinadan o'tib ketyapti degan dadamni jurasi. Mashinada to'xtatdi-da Xadija kelin, o'g'lingizga aytib qo'ying, bunaqa ko'p so'kinmasin, ko'p gapirmasin, og'ziga erk bermasin deb gapirib o'tib ketyapti dadamni jurasi. Mani so'kib yomonlab nimadir qilgim kelmayapti. Prosta men unga aytmoqchi bo'lgan gapim, sen katta odam bo'lasanmi, kichkina odam bo'lasanmi, qanaqa odam bo'lsang ham, qutag'imni qo'yganman naqoy, men hayotimga aralashma, qo'shilma naqoy. Men sizlarga bitta narsani aytaman, men shu hayot yozayotgan odamlar umrimda aytmagan gapimmi? O'zol uchun hamma gapiradi. Aslan bunaqa. Shunaqa darajada zo'r bo'lib ketganman, bilmayman. Muncha meni gapirasizlar, mendan boshqa odam yo'qmi? 18 yoshli bola bo'lsam, iltimos, meni tinch qo'yinglar. Men bu narsani nima deyapman deb qo'yiladi. Prosta ayajonimdan zahar kasallari bor ayamni. Oldinlari 6 oyda bir marta lichin ularlar. Oldinlari yaxshi edi hammasi. Men shu men popular nima bo'ldim. Mana hamma gapirdi, qo'shnilar gapirdi, qo'ni-qo'shni, qarindoshlar hammasi boshida gapirishni boshladi. Haligacha gapiradi. Ayajonimiz zaharlari misol uchun ko'tarilib ketganmi, tushib ketgan. Har 3 oyda lichin olishlari kerak. Sabab nima? Sabab misol uchun men hozir sabab men bo'libman narsaga. Nima? Hamma meni gapiradi, hamma unday qilyapti. Ayam bu narsani ko'rib, ayam o'zlari qafa bo'lib ketadi. Yuraklariga botib ketadi. O'yinda iltimos. Agar ayamlarga nimadir bo'lib qolsa, ayamlarga ozgina bo'lsa ham bir dishkaz yetib yoki nimadir bo'lsa, men bu hayot menga o'zi qorong'u. Bu hayot menga qorong'u, misol uchun. Mashallah. Hali ko'p planlarim bor, hali ko'p orzularim bor. Men orzularimga yetganimda har doim har bitta orzuyimni ayajonim yonimda ko'rganman. Har bitta orzuyimda nima orzu qilmayman? Hammasida ayam bo'lishlari kerak. Sinamdagi gapli gapiraversalar yoki meni yomon ko'rishda orzular, mana quni qo'shnilarim, hozir bu videoni hammalaring ko'rasizlar, balibon kutib o'tiribsizlar. Quni qo'shnilarim hammalaring ko'rasizlar hozir. Iltimos, ayamga chiqib men haqimda yomon gapni gapirmanglar. Ayamlarning manzillari bo'lmay qoladi, iltimos sizlar. Men nima uchun harakat qilaman? Nima uchun? Ayajonim yaxshi bo'lsinlar. Men uch saqir kasallari yo'qalsin. Xudoning o'zi kuch qovat bersin menga. Ayajonimni xursand qilish menga nasib qilsin. Nimaga harakat hammasi? Ayajonim uchun, dadam uchun. Mayli, men qanaqadir oddiy aravakash bo'lib ham ayammi, dadammi, singlimmi qorni to'ydiruvchi uchun bormi beraman. Chunki men bu hayotga kelganimda men dadamlarning ishlari zo'r bo'lganda yoki ayamlarning ishlari zo'r bo'lganda meni hech kimdan kam qilishmagan. Zo'r qilgan bo'lsa qilishganu, lekin hech kimdan kam qilishmagan. Men shuning uchun mana misol uchun moshin menga ayam bilan dadam bergan narsani 1% ham bo'lolmaydi. 1% ham emas. Ayamlar menga bergan mehr yoki dadam menga bergan mehr deganda 1% ham bo'lolmaydi. Shuning uchun men har doim harakat qilaman. Mana sizlar uchun bir marta ham aytmaganman. Har doim, har kuni harakat qilaveraman. Nima uchun? Orzularimga yetishga. Ayajonim, dadajonim xursand bo'lishsa bo'ldi. Qolgani bir tiyin. Misol uchun sizlar gapirishlaring mumkin. Undayimday qilasizlar. Oxirgi iltimosim sizlarga mana shu. Iltimos, odamlar, ayammi yoki dadammi yonlarga kelib, jurasimizlar, tanishimizlar gapirmanglar. Iltimos, men o'zim shu narsalarni ko'zim bilan ko'raman. Sizlarga ko'rsatmasliklari mumkin. Lekin men o'zim ko'zim bilan ko'raman. Misol uchun ayamlarning mazalari bo'lmay qolsa yoki boshqa narsa bo'lsa, meni ichlarim achib ketadi. Men o'zim ayblayman. Aslan, nahotki shunaqa darajada bir isqirt bo'lsa, sen hamma gapirganda ayini mazasi bo'lmayapti. Sani deb ayi mana bu yerda kasal bo'lib yotdi deb men o'zim ayblayman. Iltimos sizlar odamlar, unaqa ishlar qilmanglar. Iltimos. Misol uchun mana hozir qo'ni-qo'shnilarim bor, qarindoshlarim bor. Misol uchun hozir uyda o'tirganimda yoki boshqa narsa qilganda menga yaxshi atnishini qiladi. Men bilan yaxshi gaplashadi, men bilan zo'r gaplashadi. Lekin men bitta narsani aytmoqchiman. Men popular bo'lmaganimda, bunaqa pul topmaganimda hech qaysi yonimizda bo'lmagan. Hech qaysi absolyutno qanaqadir qo'shnimizmi,
qanaqadir qarindoshlar, qavschidagi qarindoshlar, qo'shtirnoqchidagi qarindoshlar, hech qaysi